Koreya xalqi oldin tarixda qanaqa yashagan? Mana shu videodan ko'rsanglar bo'ladi. Kanalizatsiya mana o'sha davrda o'ylab topilgan. Mana suv o'sha qarab ketgan. Oshxonasi mana mana shunaqa bo'lgan. Oshxona anjomlarini ham ko'rishingiz mumkin oldin. Qanaqa oshxona anjomlari ishlatilgan. Chorvachilikdan nima ekishga qarab o'sha hamcha oshxona anjomlari ham shunga qarab o'zgargan bo'lgan. Mana bitta oila stol davrasida o'tiribdi. O'sha aks ettirilgan. Adashmasam bolalar xonasi bo'lgan, bolalarning xonasi tarbiyachisi bo'lgan ekan. Asosan tarbiyachi nafaqat bolalarga qaragan, ya'ni o'qitgan ham o'sha iograflarni, to'g'ri yozishlarni va mukammal boshqa darsliklarni o'rgatgan. Koreyslar mehmonlarni mana shunaqa kutib olishgan. Mehmonlarni kutib oluvchi asosiy taomlari bilishimizcha joy olgan mana. Kopchalarda o'sha tarelkalar turibdi. Buyoqda yana o'sha oshxona anjomlarini ham ko'rishimiz mumkin. Umuman olganda bu tarixan o'sha koreyslar qanaqa yashaganligi to'g'risida ma'lumot oluvchi maskan. O'sha tarixiy maskan, o'sha davrdan qolgan uylar. Sog' bo'linglar, e'tiboringizga rahmat.